İçki işler organları xodimlari ortasida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shior ostida vatanparvarlik oyligi doirasida zakovat intellektual o'yini bo'lib o'tdi. Unda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlari ishtirok etdi. Bir necha bosqichda o'tkazilgan intellektual tanlovda jami 14 ta shahar va tumanlardan kelgan ichki ishlar organlari xodimlaridan tashkil topgan jamoalar ishtirok etdi. Qizg'in bahsda jamoa vakillariga turli mavzularda 10 tadan savol berildi. O'z bilimini amalda namoyon etib, savollarga eng ko'p javob bergan qizlar jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Savollar o'ziga yarasha qiyin. O'qigan kitoblardan tarixiy savollar, ichki ishlar sohasiga bog'liq bo'lgan savollar hammasi qiziq. Bu yerda o'zimizni sohamizdan kelib chiqib savol berildi. Savollar hammasi mazmun jihatidan bizga yoqdi. Ushbu zakovat o'yinlarini o'tkazishdan asosiy maqsad viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning intellektual va professional bilim darajasini, ma'naviy axloqiy saviyasini muntazam ravishda oshirib borish. Bu borada bilimli va salohiyatli xodimlarga iqtidorlarini namoyon etishlari uchun yetarlicha shart-sharoitlar yaratish, ularni munosib ravishda rag'batlantirish, shuningdek xodimlarda ilmni qadrlash, bilim olishga intilish kabi tushunchalarni mustahkamlashdan iborat bo'ldi. Zakovat intellektual o'yiniga barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlarining eng bilimli xodimlari jalb qilingan. Bunaqa o'yinlarni ko'proq o'tkazish, mana shu xodimlarning bilim darajasini yanada oshirish, dunyoqarashini kengaytirishga xizmat qiladi. Musobaqa so'ngida g'oliblar tashkilotchilar tomonidan kitoblar to'plami, diplom va pul mukofotlari bilan rag'batlantirildi.